Sizden nima demoqchi? Nima degan tugimga o'xshaq gap bu? Yo qilganni bilmagan, yo berganni bilmagan. Mening bu uyda o'rnim zada nima? Ishchimi, ayolmi? Sizdan suchu. Sizdan nima? Mening boshqalarga o'xshash erkin ozoda malikadek yashag'im bor. Hech bola beqib uyda o'tag'im yo'q. Sizdan erkin ozod talablar yurgansiz bor shundami? Balvaqsınız kimdan balsın vaqtınız? Üzümüzden balsı o. Siz melikidek yaşadığınız başında ama siz mening qalbimda melikidek emas belki xanishdek. Shuni bilamsiz? Sizga nima lazım bo'ladi orto? Ko'ngildagi nima bo'lmoqchi? Abongizning uşaq gibi textigimisa, balangiz qattiqroq vaqiryanmasam, o'zim tuqqan bola bo'lsa, qattiq vaqirab bosh bo'lsam, o'gaylab qolamki, ko'ngli kelib qolamki deb ansirab texib yursam. Mening ota-onamga uni deyman. Men bir o'g'il bo'laman, men bir erkak. Men ota-onamga ko'z ag'aytganning ko'zini o'yman. Til uzatganning tilni kesiman. Men butun dunyodan voz kechsam kechalayman, ota-onamdan voz kechmayman. Shu ota-onam bo'lg'achqa men sizni oldingizda o'tiraman. Siz meni so'ygandan mening ota-onamni suyam, mening ota-onamni hurmatlab qo'ying. Men sizning ota-onangizga o'zimning ota-onamga o'xshash ko'rib o'tiraman. Sizmi mening ota-onamni o'zingizga o'xshash. To'g'ri. Bolaga chiqqan, bolasiz bo'lasiz. Ammo siz meni so'ygandan mening pushtimdan bo'lgan shu bolani so'ying. Narisida balda gunoh yo'q. Agar o'zimizdan balsi bo'lsa desangiz, Allohdan tilaylar. Siz ota-onamga olib qoldi deb hamma narsani kechmoqchimi? Mening unchalik gap qilish huquqimmi yo'qmi? Mening ayni vaqtda xo'shal-xuram vaqtlarimni seg'indim. Sizni meningda bosgan deb o'ylayman. Biz hozirim baxtli, burunqidek baxtli. Hamda shu bola sababli biz baxtli bo'lamiz.
Menden tansam yarım meylimu Vədən yalan ikən əslində Menden tansam yarım meylimu Taşlam sen beni Biz birleşken verdiler beni Çünkü tızla taşlam sen beni Çin yürektin suyattın seni Taşlap yesem yarın meylimu Çin yürektin süyettim seni Taşlap yesem yarın meylimu Taşlap yesem yarın meylimu Kechiring, men diqqat qilay. Opamizga yaxshi kelin, sizga yaxshi ayol bo'lay. Bolalarimizni yaxshi tarbiyalab chiqishga tirishay. Kral, yeni cemiyetimizin başında ışık düşecek erzmez işler için veren bu kütbağa aile az emas. Biz bolsak başlarına sebep ketilmeydi. Biz bolsak mı ailemizi qo'g'irib olmoqchi.